Assalamu alaykum. Yaxshimisizlar? Sonlarsiz yaxshimi? Davriga yaxshi kelibsizlar. Assalomu alaykum. Mana bugun biz yangi bir podcast qilishga qaror qildik. Bunga osonlikcha kelmadik bu qarorga. Buning uchun bizda o'zimizga yarasha sabablarimiz bor, maqsadlarimiz bor. Ana shu maqsadlar yo'lida bugun biz birinchi podcastimizni boshlaymiz. Bu podcastimizda biz ikkita bir boshlovchi bo'ladigan bo'lsak, ikkita mana shu Feruzapam, olima ayol, pedagogika fanlari doktori Feruza Musayevna Rashidova bilan hamkorlikda bu podcastimizni boshlayapmiz. Jurnalist, ijtimoiy kapital, Gulmira Rahmat. Otajonova. Biz ikkalamiz Feruza opa boshlaymiz, har doim boshlovchilik qilamiz, shu kelishganimizdek, lekin bugun esa sizdan boshlaymiz. Bundan nima uchun sizdan boshlaymiz? Buni ham o'ziga yarasha sabablari bor, chunki bizni bu maqsadni biz ikkalamiz o'zimiz oldimizga qo'yganimizdan ham emas, xalqaro darajadagi olimlar bilan suhbat har doim yaxshi bo'ladi, har doim mazmunli bo'ladi va nimadir olish mumkin bo'ladi. O'shaning uchun O'zimizga yarasha bizlar shior o'ylab topdik. Mana kapitallarning turi ko'p. Ijtimoiy, moddiy kapital va hokazo. Lekin ijtimoiy kapital haqida juda kam gapiriladi. Inson kapitali haqida ham ko'p gapiriladi. Demak, bizlar ijtimoiy kapital sifatida shakllanib kelayotgan kadrlarimizga, ya'ni inson kapitallariga o'zimizni qadriyatlarimiz bermoqchimiz. To'g'rimi? Demak, bu yerda ijtimoiy kapital bu bizni olimlarimiz, ilm kishilari, To'ppa-to'g'ri. inson kapitaliga yo'naltiramiz Shakllanib kelayotgan kadrlarimiz. olimlarni. Yosh İnson kadrlar. kapitalini shakllantirish, To'ppa-to'g'ri. rivojlantirish. Maqsadimiz shu. Da. Bo'lmasa boshladik. Inson hayotida tub burilish yasaydigan bir davr bo'ladi. Da. Bu masalan kimdadir 15 yoshdan, kimdadir 14 yoshdan, kimdadir 18 yoshdan boshlanadi va bu vaqt oralig'i 10 yil, 7 yil, 8 yil. Bu hammani o'zini bir salohiyatiga bog'liqda. Lekin undan ham O'shaning oldin ham uchun bo'ladi. aha, o'shanga zamin tayyorlaydigan davr bu bolalik. Da. Boshlaymiz o'shandan Man o'sha bo'lmasa. bolalik haqida Aha. manga birinchi marta burilish berish kerak bo'lgan bolalik haqida gapirmoqchiman. Chunki maktabda juda ham orzu qiladi bolalar. Maktabga borsam, va bir sehrli joy deb o'ylashadi. Shu sehrli joylardan bittasi manda ko'proq maktabda mani birinchi o'qituvchim Jamila Qadarni o'qish o'rganganimda, dona dona qilib o'qiy boshlaganimda, ohsa qizim, sandan zo'r diktor chiqadi deganlar. Man diktorlar kimlar ekanligi haqida birinchi marta o'shanda eshitganman. Tasavvur bo'lmagan. Tasavvur bo'lmagan, kasblar haqida ham tasavvurim. Kim bo'lishi mumkin degan savolga ham javob topolmaganman. O vaqtlar hali. Lekin diktorlar kimlar ekan deb keyin uyda, radioda, televideniyada qaray boshlab o'zimcha diktor bo'lishga harakat qilib, yana ham ko'proq o'qishga harakat qilganman. İkinci bolaligimda menga tubdan burilish yasagan inson bu dadajonim bo'ladilar. Keyin bitta bir narsani bilmay qolganman. Masalan, ruschada yizik degan so'zi. Keyin dadam nima bo'ladi desam, dadam mani qo'limdan ushlab kabinetlariga olib kirganlar. Kabinetlarda dadam kabinetlari ham bizlar uchun sehrli joy hisoblanardi. Chunki fortichkadan anaqa hamma gazeta jurnallar kelardida, dadam hamma gazeta jurnallar o'qib bo'lgandan keyin bizlarga aytib berardilar. Bundan tashqari juda devor to'la kitob bo'lardi. Endi u hammasi dadam kitoblarni bilardik-da, biz buncha kirmasdik haqiqatan. Lekin dadam shu kuni mani o'zlarini kabinetlariga olib kirib, opam ham, akam ham olib kirdilar. Mana Feruzaga yozik degan narsani bilmabdi. Hammalaringizga ko'rsataman. Mana bu ensiklopediyalar, mana bu o'zbekchasi, mana bu o'zbekchasi, mana bu lug'atlar. Lug'atdan qanday foydalanish kerakligini birinchi dadam o'rgatgandi. Qisqasi dadam birinchi marta A'dan Y'gacha qanaqa qilib so'zlarni izlash va Y nimasiga kelganda, alfavitiga kelganda yozuvni topib, tarjimasini topib, agar uni tushunmasam, ensiklopediyani qanday izlab topish mumkinligini o'rgatgan. Lekin dadam uchun, o'zlari uchun, ota uchun bir qanaqadir o'zlarida paradigma o'zgargan shekilli, men bolalarimga kitob o'qish o'rgatmadim deganlarmi bilmadim, lekin akam bilan opam juda ko'p kitob o'qishardi. Mani qo'limdan ushlab ertasiga maktabga o'zlari olib borganlarda maktabga kirishdan oldin bibliotekaga olib kirildi. Demak, bibliotekalar juda shunchalik erta ishlagan ekanda olib kiryaptilar, mani a'zo qilyaptilar-da, qizim mana shu kitoblarni hammasini o'qib bo'lishim kerak deyapti. Endi bu man uchun aniq instruksiya bo'lgan. Shu narsani qilishim kerak ekan deb. Mana bu burilish deb bilaman, chunki har kuni 5ta mana shu bolalarning kitobi kelardi uyga, o'qilardi. 5ta kitob har kuni topshirilardi. Lekin o'shanda tushuncha paydo bo'lganki, hamma kitobni o'qishim kerak, qo'limga tushgan narsani o'qishim kerak degan. Hozir endi tanlab tanlab o'qiyman-ku, lekin o'sha vaqtlar
Ma'lum bir vaqtgacha shunaqa ko'nikma paydo bo'lganda sizda o'qishim kerak. Bu nima bo'lishidan qat'iy nazar o'qishim kerak. Hatto ma'yusimda bor kinoyimiz kelgan uyga endi yanga deydi, bizda Samarqandda. Nega hadi bu o'qiyapsiz degan. Aytdimki, kitobni boshlab qo'yganmanda tugatmasam bo'lmaydi deb. Masalan, mana qishloqdagi bolaligim degan kitobda. Buni nima qilasiz o'qib? Siz qishloqda emas, ku shaharda yashayapsiz. Siz nima qilib qiziqarli kitobga o'qib bo'ling endi keyin aytib beraman sizga deb. Anaqa nima deydi uxlaydigan joylarimizda yostiqlarni tagiga ham qo'yib bo'lsa ham, kechqurun oylarga qarab bo'lsa ham shu kitobni o'qib bo'lishimiz kerak edi. Eng qizig'i mana bugungi kunda bizlarga deadline deyiladi. Har qanaqa topshiriq olsak, qaysidir vaqtgacha shu ishni qilib bo'lishimiz kerak. Shunchalik ichiga kirib ketar ekanmizki, o'zimizga o'zimiz deadline qo'yardik. Masalan, mana shu kitobni oldimmi, bir haftada o'qib bo'lishim kerak yoki 2 kunda o'qib bo'lishim kerak. Nima uchun deb so'rasangiz, bu ham oilaviy bir qanaqa tradisiya bo'lgan. Chunki agar men bironta kitobni o'qiyotgan bo'lsam, bu kitobni opam o'qimagan bo'lsa yoki akam o'qimagan bo'lsa, kitob ketib qolardi. Ular shunday tortib kitob, nima kitob o'qiyapsan, shuna ketib, aka, o'qimadim desam, ha, hozir 2 soatdan kech olib kelib beradilar. Bo'ldi, o'qi, mayli. Men o'zimcha o'yladimki, men keyinchalik akam meni nima o'qiyotganligimni ham nazoratga olganlar-da. To'g'ri, men yoshimga mos keladim, bunga o'xshamaydim. Ba'zi bir kitoblar hali 18 plusga mos, masalan, bu kitobni sen o'qimaysan deb olib chiqib ketadilar. Qo'ymaslar o'qishga. Qalman tushmasin nima uchun o'qish mumkin emasligini, lekin shunaqa. Mana madaniyat tub burilish uyda bo'lgan. Endi kasb tanlashga keladigan bo'lsak, men eslolmayman, chunki o'sha vaqt eski sovet davrini buzilish tugash davri bo'lganmi yoki mana boshqa maktabga o'tkazishgan, yo'qda o'rus klasslar ko'p bo'lgan, o'zbek klasslar kam bo'lgan. Keyinchalik direktor sifatida tushundimki, bitta o'zbek klassiga o'qituvchi olib kelish qiyin bo'lgan, masalan, 1-klassdan 10-klassgacha-da. O'qituvchilar tez-tez almashadi. Tez-tez darslarimiz bo'lmasdi. O'sha hisobiga yana kitob o'qirdik. Jim o'tirish kerak bo'lganki, o'qituvchilar har xil o'qituvchilar kirardi. Bitta o'qituvchining o'rniga ikkinchi o'qituvchi. Oxirgi partaga o'tirib olib, shu kitob o'qib o'tiraverardik. Mana shulardan bittasi. Demak, baribir o'sha kitob poydevor bo'lgan. Poydevor shu bo'lgan deb bilaman. Feruza opa hozirgi kunda masalan, kitob o'qish kerak, kitobsiz bir narsaga erishib bo'lmaydi. Hayotda bir o'rgatadigan ham, biror bir yo'nalishga yo'naltiradigan ham kitob deb ko'p aytiladi, lekin bu ko'pincha qaysidir hollarda yoshlarimizni ham boshqani ham namuncha bu kitob o'qi deyiladi hamma tomonidan, masalan, oliy ma'lumotli insonlar yoki bo'lmasa pedagoglar, olimlar namuncha bular kitob o'qi deb kitobga urg'u beradi deb e'tibor qilmaydigan yoki bo'lmasa mensiz qotadiganlar ham bor-da. Baribir lekin xohlaymizmi, yo'qmi, baribir kitob bu har bir ishning yoki bir tanlayotgan kasbingizni ham hattoki o'sha poydevor bo'ladi-da. Boshqacha qilib aytib tushuntirish mumkin bu narsani. Masalan, kitob o'qita olmayapman bolamga deydigan ota-onalar ko'p-da. Bu kitob o'qishi uchun ko'nikma paydo bo'lishi uchun odamda ichida bir narsa yonish kerak-da. Hozir nimaga chet yoki xalqaro universitetlarda talabalar ko'p o'qiydi. Nimaga O'zbekiston talabalar kam o'qiydi degan savollar ham berib ko'rishimiz mumkin o'zimizga. Nima uchun xalqaro universitetlarga kirsangiz, birinchi qilinadigan ish biblioteka bo'ladi. Kitobxona. Rassa ko'p kitob. Masalan, Westminster kitobxonasiga kirgan bo'lsangiz yoki Webster kitobxonasiga kirsangiz, shunchalik kitoblar balan-balan qilinganki, ikki tash, uch tash, yana narvoni ham bor-da, kerakli kitoblarni olib berish uchun. Men aytamanki, bu har bitta kirayotgan o'qituvchi darsga kirishidan oldin 10-15 ta adabiyotni naqasini beradi, ro'yxatini beradi. Bolalar uni o'qib, keyin darsga kirib, professor bilan savol-javob qilishadi-da. Bizlardagi mana shu madaniyatni o'zgartirib olsak, bizani bolalarimiz ham kitob o'qiydigan bo'ladi. Hozir bunaqa madaniyat kirmaganda bizlardagi madaniyat balkim bu eski mana shu industrial zamondan qolgan. Hozir industrial zamon emasdi. Hozir texnologik zamon kuchaygan zamon. Sifrovizatsiya deydi, raqamlashtirish anaqasi erasi keldi hozir. Davri. Mana shu davrda lekin baribir kitob birinchi o'ringa chiqyapti. Sababi bilim degan narsa birinchi, lekin bilimni bolalar resurslardan o'zlari o'rganishi mumkin. To'g'ris, mana ko'nikma degan narsani kitobdan ola olmaydi. Malaka degan narsani ustoz kerak. Yoki kitobda o'qishga majbur qiladigan, yoki kitobda o'qishga qiziqtiradigan inson, masalan, mening hayotimda birinchi dadam bo'lgan bo'lsa,
keyingi hayotimda ilmiy qiladigan so'zlarim bo'lgan. Sen adabiyotlarni o'qimasang, 150 ta adabiyot o'qimasang, diplom ish yoza olmaysan, masalan. Bu majbur kitoblarni o'qishga o'qib, keyin diplom ishingizni taqdim qilganingizdan keyin ustozim, "Ha, bo'ldi, endi tushunibsan. Endi bemalol amaliyotga o'tsang bo'ladi", deyilgan. To есть bilim bo'lmasdan turib amaliyot qila olmaysiz-da. Endi masalan, o'sha bolalarga o'n necha yosh bo'lishdan qat'iy nazar shu nima kerakligini uni hayotida buni o'rgatadigan inson kerak. To'g'ri, ota-ona baribir o'zi bilganichalik o'rgatadi, o'zi bilganichalik tavsiya qiladi, lekin undan ortig'i nimasda? Lekin ustoz kerak bo'ladi. Endi mana shu joyda savol paydo bo'ladi. O'zi ustoz kim? Stephen Covey degan buyuk pedagog bor. U ham xalqaro ekspert. Uning kitoblari bugungi kunda 40 ta tilga tarjima qilindi. Shu inson aytadi. Mana undan oldin Ibn Sino haqida ham juda ko'p gapirilgan. Bolamga qanaqa qilib tarbiya bersam, yaxshi ilmli, zo'r inson bo'lib hayot deb. Ibn Sino ham xuddi shu gapda ekan. Stephen Covey ham xuddi shu gapda aytadi. Namuna bo'ling deydi. Qanaqa qilib namuna bo'laman? Rosa harakat qilyapman, ko'p pul topib kelyapman, zo'r kitoblar olib keldim bolam, lekin baribir o'qmayapti desa, namuna bo'ling deydi. Keyin namuna bo'lishga harakat qilyapman, kitob o'qiyapman, lekin bolam kitob o'qimayapti desa, yana namuna bo'ling deydi. 3 marta ham namuna bo'ling deydi. To'g'ri, bu nima degani? Siz kitob o'qiyapsiz, lekin bolangizga hali yetib bormayotgan sababi bor. Nima uchun kitob o'qiganingiz bolangiz bilan bo'lishmayapsiz, masalan? Kitobda o'rganganingizdan keyin hayotingizga qanchalik tatbiq qilyapsiz, bilmayapsiz. Masalan, bugun men yaqinda endi O'zbekiston universitetlaridan biridagi talabalarga kirdimda yolg'on haqida gaplashdik. Birinchi gapiradigan, men agar sizlarga darsga kirishimni xohlasangiz, yolg'on nima ekanligini his qilib olaylik. Desam, keyin ustoz, biz sizga yolg'on gapirmayapmiz dedi. Matnga kelib, men sizlar haqingizda gapirmayman, umuman o'zimizda odat bo'lib qolgan narsalar bor. Shu vaqtda gaplashamiz dedik-da. Masalan, uyda uxlayotgan joyingizda sizga birov telefon qilsa, o'rtog'ingizga, singlingizga "Mani yo'q deb ayt" deb aytasizmi desam, "Ha" deydi. Mana bu yolg'on emasmi desam, "Men uxlayotgan bo'laman-ku, qanaqa qilib uxlayapman deb aytaman" deydi. Bu istihola, da? Istihola. Masalan, uyalganidan uxlayapman deganda, uyalganidan "Meni yo'q deb ayt" degan narsa bo'lyapti, lekin istiholaga nimaga olib kelyapti? Yolg'onga olib kelyapti. Bola shunga odatlanyapti. Bu narsa bizani bolalarimiz xalqaro tajribaga kirganida yoki mana qadriyati baland bo'lgan tashkilotlarga kirgan ozginagina yolg'on ham yolg'onga o'tadi, uni malakasi tushib ketadi. Endi Feruza opa, mana yolg'on haqida gap ochdingiz, gapimiz ketdi yolg'onga qarab, yolg'on masalasiga. Endi bizada bitta narsa bor-da, masalan, yolg'onni ham yaxshisi yomoni bo'ladi deymiz. Lekin aslida o'sha hozir bugun bizga yaxshilikka xizmat qilayotgan yolg'on vaqti kelib vaqtlar o'tib, o'sha yomonlikka ham xizmat qilishi mumkinmi? Yaxshi yolg'on degan narsa yo'q. Mana bugungi kunda 21-chi asr kadrlariga bo'lgan talabda yaxshi yolg'on yo'q. Umuman yo'q. Har qanaqa yolg'on yolg'on bo'ldi. Qoralikka o'tyapti. Chunki bugungi kunda mana 8 ta kalit kompetensiya bor. Shularning bittasi yaratuvchanlik. Agar sen rostini aytgan kelmayotgan bo'lsa, shunday bir narsani yaratki, yolg'onga bormasin sen. Masalan, to'g'ridan to'g'ri aytish mumkin, men hozir charchadim, 10 minut dam olishim kerak, qaytib kelib shu ishni davom ettiraman. U kadr charchab, uxlab qolib, yolg'ondan ishlayotgan bo'lib turgandan ko'ra 5 minut, 10 minut dam oladigan xonalar bor, hozir dambal holat bular. Kirib 5 minut, 10 minut dam olib, qaytib chiqib keyin yana ham zo'r foydali bo'lib ishlash mumkin. Bu to'g'ri qabul qilinadi. Masalan, xalqaro kompaniyalarda bu narsa uchun alohida xonalar ajratilgan. Meditatsiya xonasi deydi. O'sha meditatsiya xonasida 5 minut, 10 minut mumkin. Masalan, bizlarda qush uyqusi deydi. Ayniqsa, aha, bitta bir narsa aytib bermoqchi edim. Bugun bizlarda ko'proq aqliy mehnat qadrlanyapti. Sizga bir narsa aytib bermoqchi edim. Masalan, juda ko'p yillar oldin, mana men 92 yildan beri xalqaro loyihalarda qatnashayotgan bo'lsam, 98-mi 99-chi yillarda hali o'zimizda restoranlar yo'q edi O'zbekistonda. Shuning uchun mehmon olib kelsangiz, aniqsa chet eldan uyingizga olib kelardingiz. Samarqandga borsam ham uydagilar o'zbek xona kutib olishadi. Keyin bobom qarab turdilar-da, "Bu mehmon nima ish qiladi o'zi?" dedilar-da. Keyin men tarjima qilishim kerak-ku, tarjima qilib beraman. "Mehmon nima ish qiladi?" deb so'rayapti bobom desam, turdi-da, kassivani yechib, qo'lini shimarib
qog'ozga chizib boshladi. Nima ish qilishini de. Keyin bobom qarab turib, "Ha, tushundim. Buning ketmoni shumi?" dedilar. Qarang, erkak kishini ketmoni yozuv chizuv bo'libdi. Bizlar qanaqa tushunganmiz? Erkak kishi har doim og'ir mehnat qiladi deb tushunganmiz. Bugun erkaklar boshqacha mehnat qilishyapti. Kompyuterlarda o'tirib aqliy mehnat qilishyapti. Bu zamon boshqacha. Avvalgidek ketmon bilan faqat non topib bo'lmaydi. Bugungi kundagi ketmon nima desiz, bu uyingizda chiroyli gullarni qilib qo'yish uchun, 4-ta 5-ta o'zingiz uchun, daraxtga qarash uchun va hokazo, lekin katta industrial ish qilaman desiz, mini texnologiyadan foydalanish kerak. Mini texnologiyadan mana bugun o'zingiz ham ko'rdingiz, qancha narsani bilish kerak. Endi mana Feruza opa ustoz kim degan savolga qaytamiz. Zo'r. Ustoz kim? Ustozni qayerdan topamiz? Bugün yaşlar ustozni qayerdan topsin? Bizda yaşlarımız bugün ko'p narsani bilishadi. Aynasa texnologiyani yaxshi bilishadi. Yaqinda yana bitta autentik deymiz-da, biz autentik deganda real hayotdan kiyish. Bir joyga bordim, yoshlar bilan uchrashdik. Yoshlar bilan uchrashi jarayonida keyin hammasi aytdiki, "Firoz Musayn, sizki shunday bugun shunday bo'lib yurishingizga kim sababchi?" dedi. Men aytdim, "Yaxshi ustoz." Ustoz topishlaringiz kerak. Nimadan boshlaydi? Ustoz toping dedim. Keyin shulardan bittasi menga xat yozyapti. Anga ustozlik qilasizmi dedi. Qilaman dedim. Keyin nima ish qilishingizni aytib bering deyapti. Tushunyapsizmi? Ikkinchi qadam xato ketdi. U agar meni ustoz deb bilayotgan bo'lsa, demak u men haqimda ma'lumotga ega bo'lishi kerak edi bir. Ochiq ma'lumotlar juda ko'pda. Kim bu inson, nima ishlar qiladi va hokazo ko'rish mumkin. Bu bir. Ikkinchisi u ustoz shogird oldiga bormaydi, shogird ustoz oldiga keladi. Shogird izlash kerak-da u insonni, tushunasizmi? U meni oldimga kelib, oldimda yurib, masalan, o'rganib, keyin aytishi kerak ediki, "Ha, men haqiqatan siz qiladigan ishingiz menga qiziqarli, endi men sizga shogirdlikka tushaman" desa bo'lardi. Bugun bizlar nima qildik? Endi ozgina buni men yoshlar bilan juda ko'p ishlayman, ko'p bilasiz. Har yili yosh liderlarni o'stiramiz. Bu yil 9-chi avlodni chiqardik. Mana 10-chi avlodga hozir chaqiruv e'lon qilganmiz. Bular kimlar? Hali ustoz izlab yurgan insonlar aslida. Ular 10 oy davomida har xil ustozlarni ko'rishadi. Lekin hammasi ham ish bilan ta'minlanmaydi, lekin 2 oy, 3 oy ichida shularning orasidan kimdir uzr ish bilan ta'minlanadi. Chunki orasidan ustoz topadi, ustoz unga ish beradi, oylik beradi. To есть bu ham bitta qanaqadir qo'shimcha bir maydon-da yoshlarga. Lekin bu bizlar yaratayotgan maydon O'zbekistonda 36 millionlik, 37 millionlik bo'ladigan aholining orasida bitta birgina tomchi-da. Lekin bu tomchilarni izlab topmoqchi bo'lgan yoshlarga maslahat berardim. Izlanglar ustozlar. Oldiga boringlar, yonida yuringlar. Qanaqa yashaydi, qiziqarlimi sizga, qiziqarli emasmi? Sizning qadriyatingiz bilan ularning qadriyati to'g'ri keladimi, to'g'ri kelmaydimi? To'g'ri keladigan bo'lsa, u ustoz qattiq ishlash kerak bo'ladi. Yolg'on gapirmasa, sizni yaxshilikka olib chiqsa, sizni o'stirsa, o'stirish jarayonida cheki bo'lmasa, demak, u sizning ustozingiz bo'ladi. Mana shunaqa deb bilaman. Haqiqiy ustoz. Haqiqiy ustoz shunaqa bo'ladi. Siz chegara qo'ymaydi. Siz ustoz topganmisiz yoki ustoz sizni topganmi? To'g'ri, siz hozir aytyapsiz, ustozni topish kerak deb, lekin ayrim holatlar bo'ladiki, ustozlar ham shogird topadi, shogird qidiradi. Bizani ko'rayotgan insonlarga bir yana bitta misol. Bizlar sovet davrida unaqa deyilmagan. Hamma aniq bilgan, o'qishni bitirsa, qanaqadir ish topishi aniq bo'lgan, chunki siz bilasiz, rejalashtirilgan iqtisod bo'lgan unda. Rejalashtirilgan iqtisod bo'lgandan keyin aniq zavodlar sonida qayerga qancha qanaqa kasb sohasida mutaxassis kerakligi ham rejalashtirilgan bo'lganda. Bugun zamon boshqacha. Bugun har bitta inson o'zi ish o'rni yaratadi. Lekin shunaqa zamonda mana opam bir kuni savol bergan. Kitob o'qiganda kitobdan ideal degan so'z topganda keyin kelyapti-da. "Firoz, sen ideal topdingmi o'zingga?" deb opam savol beryapti. Kim bo'lish mumkin ideal menga? Desa, u ideal degani shu ustoz degan ekan-da. Yosh 5-chi sinf qiziga shunaqa savol berilyapti-da. Tasavvur qilasizmi? Endi men ustoz kim ekan deb rasm maktabimga borib, har bitta o'qituvchimni qarab chiqaman. "Yo'q" deganman. Tasavvur qilasizmi? Ko'chada yurib, mahalladagilarimizga ham hammasiga qaradim. Televizorga, radioga ham qaradim. Kitoblarim orasidan bizlarni topa olmadim-da. Oxiri dadamni ideal deb topganman. Dadam men uchun ideal inson, chunki har kuni to'lib toshib keladilar, pozitivlar, har safar bir narsa so'rasangiz bir narsa o'rgatadilar.
Qısqası dadam mənimki ideal olganlar da, malım bir vaqtda. Keyin universitetga kirganimda уже kim aytdim ki, tushunib yetganmanki, dadam bu dadam. Ne? İdeal bu ustoz, bu başqa odam. Keyin ishdan ustoz izladim. 3-chi kursga kelganimda juda qattiq qo'l, juda ham jahldor, lekin haqiqatan menga namuna bo'lish mumkin bo'lgan ustoz topganman. Ancha ustoz bilan уже turmushga chiqib, qo'limda yosh bolam, hamma ustimdan kulardi. Nimaga shu ustoz tanlading? Juda qattiq qo'l-ku deb. Lekin o'sha ustoz menga ustoz qanaqa bo'lishligini o'rgatgan. Kerak bo'lganda qattiq qo'l, kerak bo'lganda yumshoq, kerak bo'lganda juda mehribon. Lekin mehribonligi nima edi? U menga bir narsa o'rgatishga harakat qildi. Mana shu. To'g'ri, men agar bir narsani bilmasam, boshida noldan boshlardim. Masalan, men kimyo sohasida o'qiganman-ku birinchi. Keyin 5 normalli eritmani qo'shishim kerak ekan bo'lgan desam, 5 normalli eritmani tayyorlash bilasanmi deganlar. Xo'p, mana tayyor turibdi-ku desam, agar bor tayyorla deganlar. Siz bor tayyorla degani boshqatdan kitob o'qib, boshqatdan tayyorlash kerak degan. 3 yil o'rganmagan narsani boshqatdan o'rganib o'qirardim. Tasavvur qilasizmi? O'sha narsa menga bilmasang, noldan boshlashdan qo'rqma degan narsani bergan. Qo'rqma. Bilmadingmi? O'rgan. Siz unda hali Google yo'q edi, unda YouTube yo'q edi, hozirgidek bilmasangiz o'rganib oladigan. Lekin bilmaslik bu ayb emas. Ayb emas, yo'q, bor o'rgan dedilar. Yana men kutubxonaga tushib normal eritma qanaqa, 05 normal qanaqa, 5 normal qanaqa boshqatdan o'rganib, boshqatdan laboratoriyalarda tayyorlar, mana 05 normal kislota mana bu ekan degandan keyin, xo'p, ko'rsatilsa mi yana dedilar. Ishonmasdan, masalan, men olib keldim desam, agar ko'rsatib bera olasam, ha, ko'rsatib bera olaman desam, yaxshi, davom etamiz derdilar. Tuz aytmoqchimanki, oddiy formulalarni yozsam ham masalan, reaksiyaning tezligi deydigan bo'lsa, reaksiyaning tezligi nima dedilar? Men V bilan o'lchanadi, desa zakar, xo'p, V ning o'zi nima? Nima uchun V dedilar? To'g'ri, mashhur elementar narsalarga savol berish meni mantiqiy fikrlashga o'rgatdi. Bugungi kunda 21-chi asrda mantiqiy fikrlash yoki analitik fikrlash deydi, o'sha tanqidiy fikrlash deb aytishadi. Bizlarda tanqidiy fikrlash bu tanqidiy fikrlash deb noto'g'ri tarjima qilingan deb bilaman. To'g'ri, nima uchun, qayerdan, etimologiyasi qayerdan, morfologiyasi qayerdan, nima uchun bu narsa chiqib kelyaptiki, mana shu V deb ataladi masalan-da. Mana shu narsa o'rgatildi menga. Men jonim dilim bilan o'rgandim. Qo'limda bolam bilan, men esimda bor. Portativ mashinada pijat qilish o'rganganman, keyinchalik bu kompyuter o'rgatdirdiman, keyinchalik men qimmat ekspert bo'lishimga sababchi bo'lgan. Chunki 95-chi yilda kompyuter bilmagan yoki tez pijat qiladigan, o'zining ishini masalan ilmiy yondashadigan insonlar kam bo'lgan ekan. Lekin men Samarqanddan Toshkentga kelishim bilan menga 1000 dollar oylik beraman deyotgan kompaniyalar paydo bo'lgan. Faqat shuni qilib bersang bo'ldi deydigan. Tasavvur qilasizmi, bu balki volontyorlik tur, balki o'zim qiyin ekandirman o'sha vaqtlar, lekin u qiynalish nimaga olib keldi meni? Meni qimmatroq mutaxassis bo'lishga olib keldi. Meni qadrimni oshirdi inson sifatida. To'g'ri, men ikkita bolam bilan Toshkentda nima qilaman deb kelgan odam birdan o'stimda, mayerdagi mening menim, ichkaridagi menim mashinaga ko'tarilganda, "Oh, men kerak ekanman." Inson kerak bo'lgandan keyin xursand bo'ladi-yu. Kerak ekanligim mendan xursand bo'lgan. Endi Feruza opa, mana siz kimyo sohasida o'qidingiz, oliy ta'limni kimyoda tugatdingiz va o'sha ustozingizni haligacha eslaysiz. Nima uchun? Chunki u sizga faqat kimyodan sizga ustozlik qilmadi, aytayapsiz hozir mantiq ilmini o'rgandim o'sha. Mantiq ilmini o'rgatdi. Endi mana shu kimyoda yo'nalishida o'qib, siz qanday qilib pedagogika yo'nalishiga kirib qoldingiz? Lekin hozir men bilishimcha sizni kimyoga unchalik aloqangiz yo'q, asosan pedagogika. Mana faxrlanaman. Xalqaro ekspertsiz va ta'lim bo'yicha xalqaro ekspertsiz va shu bilan birgalikda hozirgi kungacha sizni darajangiz mana shu xalqaro loyihalaringizni ko'pligi bilan ham ajralib turadi. Rahmat. Bu men faxrlanaman, chunki haqiqatan men bu kimyo sohasida konseptual fikrlash, mantiqiy fikrlash o'rganganim menga juda ta'sir qilgan vaqtida mutaxassis sifatida shakllanishimga ham juda ham katta yordam berdi deb bilaman. Sababi pedagogikaga qanday kirib keldim. Hatto oliy ma'lumotli bo'lib, endi ilmiy sohada menda yaxshi o'qiganingizdan keyin darrov ilmiy sohaga taklif qilishar ekan. Shu ilmiy laboratoriyaga taklif qilishgan. Shu yerda ilmiy laboratoriyada yurib, men ana g'oyalar yozishi, nimaga shunaqa ishlar
Mayırda oturup da real hayat köp çıkış kere degen yangi bir g'oya bilan chiqaman. Lekin tasodifan Malaka oshirish institutiga boshqa bir professorning o'rniga yosh mutaxassis borganman. Zamena dedi-ku, o'rniga o'rin kirish kerak bo'lgan. Professor kelmaganda, keyin kimdir telefon qilganmiz ana laboratoriyamiz rahbariga, kim bor, shu yerda aqlli bolalaringni birontasini yubor deganda endi o'ringa o'rin kirganman. Darsga kirsam, anaqa Malaka oshirish institutida hamma shu katta-katta xolalar, amakilar, endi men uchun shu xolalar, amakilar o'sha vaqtlar Xumray bo'lishibdi deyman mundan qilib. Jiddi. Ha, mana uni chet elliklarimiz stone face deydi inglizchasiga. Stone degani tosh degani, face degani yuz. Biz qibrlamaydigan yuzlarda xumray. Chunki bizlarda jiddi bo'lish uchun juda xumraygan bo'lishingiz kerakda. Kirganman, qarab ularga qo'rqmaganman nima uchundir. Shunday qarab turib aytganman, men bugun professor o'rinlariga keldim, lekin maslan o'ldirish niyatim yo'q, nega buncha qo'rqib o'tiribsizlar deganman. Keyin jahli chiqgan bitta mashina. Ey yosh bola, nima uchun kirganing ayt yoki bizlarga javob berib yubor, o'sha narsa bera olmasang degan. Keyin men aytdimki, men harakat qilaman. Keyin sizlar menga baho berasizlar deganmanda, endi bir para qanday o'tgan o'zim bilmayman. Lekin ketayotganimda bitta narsa aniq esimda bor. Ular o'rindan turib, qarsak chalib, kulib kuzatib qo'yishgan. Men u vaqtlar hali kulib dars o'tish nimaligini bilmayman. Lekin shu narsa kalb ekanligini bildim. Shu kuni darsga kirib, men o'zimcha endi laboratoriyaga borguncha uchib borganman. Men pedagog bo'lishni xohlayman. Men odamlar kulib yursa xohlayman. Bo'ldi, faqat shu sohada ishlayman degan. Shu bilan tochka qo'yilgan. 95 Toshkentga kelsak, ingliz tili o'qituvchisi bo'lmagan. Meni kimyo o'qituvchisi vaqtincha ingliz tili o'qituvchisi qilib olishadi-yu. 95, 96'da men Londonga ketaman. Shu bilan har yil Londonga qatnayman, Amerika, Germaniya. 98'da himoya qilib bo'lganimda men ishim zo'r, juda qiziqarli, lekin bu sohada emas, men boshqa sohaga ketaman. Mana yana hayotimda tub o'zgarish ikkinchi marta bo'lyapti. Sizning ilmiy ishingiz ham kimyo yo'nalishi. Boshlanishida aniq ming buloq neftini tozalash metodi bo'lgan. Juda chiroyli, juda qiziqarli ish bo'lgan. To есть neftni 1 grammini ham chekkaga chiqarmasdan 100% har bir elementidan to'g'ri foydalanish ilmiy ish bo'lgan. Zo'r ish bo'lgan u ham. Lekin men o'ylaganmanki, men bu sohada o'sha vatanparvarlik varligim, O'zbekistonga kerakligim, bolalarimdagi quvonch, ota-onalarning quvonchi, bolalar o'qituvchilarning quvonchi, oilamdagi quvonch, o'zimdagi quvonch. O'ylaganki, men agar vatanga xizmat qilmoqchi bo'lsam, bu sohada ko'proq xizmat qila olaman. Bu sohada faqat laboratoriyadan chiqmasa ekanman. Siz kimyo sohasida o'zingiz ko'rmadingiz? Yo'q. To'g'ri, men qilsam bo'lardi u yerda ham, lekin menga ko'proq auditoriya kerak edi. To'g'ri, men shu baxt degan narsani, kulib yurish degan narsani, nima deydi, g'oyalarni yetkazish kerak. Ha, auditoriyaga tarab o'tish kerak. Keyin mana Feruza opa hozir aytdingiz, tabassum, kulgi haqida aytdingiz. Bizda mana ko'proq qanchalik jiddiy bo'lsak, shunchalik aqlli qilib ko'rsatishimiz uchun o'zimizni jiddiy bo'lish kerak degan narsa nimagadir mana shunaqa bir fikrlar ham bor. Bu to'g'ri, bu hammada emas, lekin bor shunaqa fikrlar ham bor. Yo'q, bu fakt. Lekin jiddiy kasbdagilar ham kulib yursa bo'ladimi o'zi? Demalardi. Hozir bunaqa keyslarim ko'p sizga aytib beradigan. Masalan, men rahbar sifatida ham ishlaganman, bilasiz, 15 yil. Yoki jiddiy bo'lmasa ilmiy ish qila olmay qoladimi yoki nima? Hokim bilan uchrashganmiz. Palanchi deganda endi ro'yxatga qarab tursam, keyin qarab turib mamma o'sha odam deb kulib tursam, hozir nega qarab turib, nega tirjayasiz deganda hammani oldida. Keyin nimadir deyishim kerak bo'lgan-ku. Men ingliz tili o'qituvchisiman. Ingliz tilida kulmasdan gapirsangiz o'tmaydi deganman. Nimadir deyishim kerak bo'lganda shu. Tushunyapsizmi? Siz ham kulsangiz, olam guliston bo'ladi deya olmaganman. Yana bitta keys, chet ellikni o'sha vazirlar mahkamasi guruhi, ishchi guruhiga olib kirishim kerak bo'lgan. Olib kirsam, shunday kirganda shunday chiqqan. Mumkinmi sana bir minutga deyapti. Ha desam, ular bizlarni kirishimizdan xursand emas dedi. Balki men kirishim kerak emas deyapti. Katta odam, masalan ekspert xalqaro. Nega bunaqa deyapsan desam, look at their faces degan. Ularning yuziga bir qara deganda, hech ham e'tibor bermagan ekan. Buni qarasam, hammasi buni jiddiy bo'lib turibdi-da. Keyin aytdimki, bilasam, bular hammasi rasmiy odamlar, rasmiy odamlar kulishi mumkin emas.
O'sha uchun unaqa xubrayib kirishim kerak. Bizda shunday qoida bor. Xubrayib kirishim kerakmi dedi. Biroq qarasam qo'shnim ham bunday qilib olganda. Mashaq turibdi. Nega endi bunday qilyapsan desam, men ham jiddiy bo'lish qo'rqmayapman dedi. Yo'qsa bu shart emas bunday bo'lishi endi. Tabiiy bu. Hozir kirib qayta shuni gapiramiz. Kirganimizda mana shuna gapni aytdimki, hamma kulibdi. Keyin qarang, katta-katta lavozimdagi insonlar bilan ham, masalan, kulib gaplashganimizdan keyin o'rtadagi barier, boyagi san xalq orasan, men milliy ekspertman, san bilasan, men bilmayman degan narsa yo'qoldi. Biz bu do'stona gaplashish imkoniyati borligini ko'rsatadigan tilmaysh. To'g'ri, oson emas. Ayniqsa, masalan, bizani o'zimizni o'sha post-sovet deymizki, oldingi sovet davlatidan chet elga borgan odamlarni ko'rsangiz, masalan, Amerikada ko'rganman, plastic smile degan tushuncha bor ularda. Plastic smile degani kartondan yasalgan, kulib turgan narsani xudo og'zingizga yopishtirib qo'yganda yurishingiz kerak hamma joyda. Tasavvur qilyapsan. Jonga tegdi bu. Hatto ana qoravoylarga ham kulib turishing kerak. Agar kulib turmasang, inson huquqini poymol qilgan bo'lasan. Mana Amerikada shunaqa qonun poyda kiritilgan ekan. Mana o'zimizda o'zi chetliklar ko'p. Ko'rsangiz, prosta o'zi yuribdi. Men yaqinda ko'rdim. Prosta o'zi anaqaga ertalabki sayrga chiqqan. Ertalabki sayrga hech kim yo'q atrofida. Ketyapti. Ne, o'zi xayolan ketyapti, lekin jilmayib ketyapti. Tasavvur qilasizmi? Ha, bu juda tez-tez men o'zimda ham siz his qilaman. Qaysidir davraga kirsangiz, jiddiylashib ketib qolasiz-ku. Kimni o'yiniga qaraganda, "Rashidova, ko'zing kulmayapti" deyman. Yetishmayapti, kulgi yetishmayapti. Ha, chunki vaqtida men juda yaxshi kollektivda ishlaganman, diplomatiya universitetini qoshida diplomatiyani gimnaziyasi bo'lgan. Shu yerda kollegalarim bir qiziq, ne, ishdan kelishim bilan bolalarim "Men Feruza keldi" deb kutib olardi-da. I ota-onalar ham kasbdoshlarim ham shunga o'rganishgan ekan. Bir kuni sal kayfiyatim bo'lmasa, "Bekka, ha, ne, kayfiyating yo'q. Kayfiyatim yaxshi, chim yo'q, seni kuling, ko'zing kulmayapti" deyishardi. Tasavvur qiling, siz kulsangiz, qalbingiz ham, ko'zingiz ham kulib, ishingiz ham boshqacha yondashadi. Masalan, ikkita tabassumli insonni suhbatlashishi yoki bir qaysidir muammodagi tortishuvlar bu ko'pincha hal bo'ladigan muammolarda. Chunki o'rtadagi barier yo'qoladi-da. Keyin Feruza opa hozir mana o'rni kelganda so'ray sizdan, ko'pincha so'rashga harakat qilaman. Shu narsani so'rayman deyman, esimdan chiqar. Sizda bunaqa pozitivlik qayerdan? Chunki men o'sha siz faoliyat yuritayotgan o'sha tashkilotlardan yoki bo'lmasam hozir mana xalqaro loyihalarda ishlaysiz, sizdagi shogirdlaringiz bilan gaplashganda ana energiyamiz yo'qolib qolsa, Feruza Musayevnani bir pichoqlab olamiz. Ana o'shandan keyin bizda ham bo'ladi energiya degan aytadi. Sizda bu energiya qayerdan? Bunaqa pozitivlik qayerdan? Bu o'rtoqlarimdan. Chunki odam bir umr masalan kun bo'yi yoki bo'lmasa bir umr pozitiv bo'lib yurish hamma emasda. Juda ham qiyin. Masalan, kayfiyatimiz tushgan holatga tushsak, bu albatta o'zimiz yuzimizda zohir bo'ladi. O'zini bildiradi. Juda chiroyli so'z ishlatdingiz, zohir degansiz. Men bunaqa so'zlarni ishlatgan insonlarda sabr darajada suhbat quradigan insonlar deb bilaman. Rahmat. Rahmat. Bu qayerdan keladi? 2003 yil ekan. Birinchi marta mana hayotimda tubda yana bir marta o'zgarish bo'lgan, chunki men O'zbekistonda juda ko'p narsani o'zgartirgim kelgan. Volontyor sifatida, oddiy volontyor sifatida. Biz 11 ta davlatda volontyor bilan ishlardik. Faqat almashinuv dasturini qilardik. Demak, faqat volontyorlik bo'lgan. Yana so'zingizni bo'laman. Mana volontyorlikdan demak xalqaro ekspertlik boshlangansiz. Endi men aniq ishonardim, oyligim bor edi. O'qituvchilik sifatida repetitorlik qilardim. Ingliz tili o'qituvchisi sifatida shu topgan oyligim menga yetarli deb bilardim. Bunaqa ja uy quraman, mashina qilaman va hokazo degan ideya yo'q edi. Chunki bizlar er xotin o'qimishli insonlar bo'lgani uchun avlod ko'taringlar degan topshiriq bo'lgan. Dadamlar bizlarni anaqa omin deb nima deydi? Duo qilganlarida. Duo qilganlarida aytganlar, sizlarni eslaringizdan chiqarmanglar, ikkalaringiz ham o'qimishli insonsizlar, avlod ko'tarishlaringiz kerak degan. Endi avlod ko'tarish uchun avlodni atrofida muhit yaratish kerak. Demak, avlodlarning saviyasini yuksaltirish kerak. Avlodni yuksaltirishingiz uchun avlodni atrofida muhit yaratishingiz kerak. Muhit yaratish uchun esa loyihalar qilib kelganman-da.
Chida ikkita o'zimning bolam katta bo'lyapti, jiyanlarim katta bo'lyapti, mehmonlar kelyapti. Bu mehmonlar borsa, mana jiyanlarim tayyor bo'lib turishardi. She'rlar aytib berib, spektakllar qo'yib berib, mashna qilib turishardi-da. Bu ham bir muhitni o'zgartirishga sababchi bo'lgan bir qaysidir ma'nodagi investitsiya deb bilaman, shu volontyorlik bo'lsa ham. Lekin haddan tashqari ko'p ishlab yotgan shekilli, 2003-yilga borib, Yevropada sal mazam qochdi. O'zimga kelganimda shu yerda do'stlarimdan bittasi aytibdi: "Nima ishni xohlaysan o'zi? Namuncha tinib tinchimaysan" deydi-da. Keyin O'zbekiston deyorganman-da, O'zbekistonni o'zgartirgim keladi degan ma'noda. Keyin aytdiki: "Ustozing bormi sanin?" Mentor deydi-da ular. Mentoring kim? Kim senga vaqtida uxla, vaqtida ovqating ye, vaqtida mana bu ish qil, bu ishni qilma, vaqting bekor ketadi deb aytadi. Deydi, qotib qolganman. Manda unaqa inson yo'q, desam agar nimaga dedi. Manda faqat vatan tuyg'usi bor. Vatan uchun qilgim keladi. Avlodim uchun qilgim, avlodim o'zgarsa O'zbekiston o'zgaradi, men bilaman shuni. Desam, keyin aytganki, ustoz top deganda, keyin ularda internet bemalol, bizlarda dial-up juda qiyin edi internetga kirish. $15 bemalol xohlaganingizcha, bir oyiga $15 bo'lar ekan endi. Keyin kirdim. Qanday topaman mandar desam, yoz dedi. Mana Brian Tracy desammi, Kiyosaki desammi, qilib yoz. İzle dedi. Keyin Brian Tracy'ni ochib qarasam, rossa ko'p motivatsion dasturlar bor ekan. Qisqasi Brian Tracy bilan o'rtoq bo'lganmiz, xat yozishganmiz ancha vaqt. Aytmoqchimanki, hozirgacha qanaqadir o'zi ichingizda kimdir xafa qiladi bo'ladi shunaqa. Kimdir sizni tushunmaydi bo'ladi shunaqa. Unaqa ustozlar ko'paydi endi menda. Endi bu 2000-yil emas, 3000-yil psixologiyasi dunyoda bor hozir. Bu teologiya ilmi bilan bog'liq, bu filosofiya ilmi bilan bog'liq, bu insonning o'sish ilmi bilan bog'liq. Masalan, menda ham shunaqa bo'lib qoladi. Birdan ko'nglingiz bo'shab qoladi. Kimdan nima oziq olishingizni bilmay qolasiz. Bugungi kunda ustozlaringiz bitta emas-da endi. O'zingiz ham ustozlaringiz bor, ko'pchilik. Shunaqa vaqtda masalan, nima deydi? Teologiya sohasida bilim kerak bo'lib qolsa, biroq kim daj yaqin insoningizni tushunmay xafa bo'lgan vaqtingizda ham shu teologik bilimlarga intilaman. Shu vaqt bir narsa tushunib olishim kerak bo'ladi. Nima uchun meni yaqin insonim masalan bugun menga qaysidir ma'noda qo'pollik qildi? Balki bu qo'pollik qilish xohlamayotgandir, balki u menga qo'pol tuyulgandir. Chunki har bir narsa o'zini inson o'zidan keladi, miyasidan keladi. Endi bugungi kunda masalan nimaga qarimaysan, nega shu hali ham yonib yurasan deyotgan narsaga endorfin degan narsa bor ekan. Har kun ideya bilan yutib olsangiz, har kun kimgadir bir narsa qilaman desangiz, mana siri nimada? Mana siri nimada? Har kun menda bu yil bunga kelib, mana ustozlardan o'rgangan narsam shuki, 100 yillik loyihangiz bo'lishi kerak. Masalan, menda ofisga kelib, mana yangi ofisga 100 yillik loyiham bor desam, qo'rqib ketishgan bolalar. Opa yana 100 yil yasharkanmi debdi. Men bilmayman hech qancha vaqt yashayman. Lekin men bugun ijtimoiy kapitalga aylandim, lekin men berishim kerak bo'lgan narsalarim bor. Masalan, men shu yoshimda mana bir narsani o'rganib, keyingi 10 kun yashaymanmi, 10 yil yashaymanmi, shu ma'noli o'tishi kerak shu yashash davrida. Ma'noli o'tish uchun men o'zimga reja tuzdim. Balkim 100 yillik rejam 10 yilda bo'lar. 5 yilda bo'lar, bilmayman, lekin men yangi mashina yaratmoqchiman dedim-da. Keyin chizib-chizib bersam, zo'r bo'pti. Bizlar ham shunday ishlaymiz, bizlar ham shunday qilamiz deyishgan. Mana shuni masalan, siz bu bilan faqat o'zingizni hayotingizni mazmunli o'tkazmaysiz, boshqalarning hayotiga ham mazmun kiritasiz. Chunki men sizni loyihalaringizni bilaman, ko'pi mana shu inson kapitaliga har doimgidek o'sha qaratilgan bo'ladi, o'sha yoshlarga qaratilgan bo'ladi. Mana shuning uchun ham sizni shogirdlaringiz ko'p bo'lsa kerak o'zi aslida. Nasib bo'lsa xudo xolasa. Mana yana bitta ilhom beradigan aytaman. 2 yil oldim ekan, pandemiyadan oldin ekan, Xitoyga borgandik. Biznesmenlar bilan ta'lim tizimini bir haftalik forumini o'tkazishgan. Shu yerda tanishib qolgan insonlarimdan bittasi meksikalik olimlar bo'lgan. Meksikalik olimlar Xitoy olimlari bilan birgalikda o'zlarini ilmiy tekshirish institutini yaratishgan Xitoyda. Nima qilyapsizlar desam, ketdik biz bilan deyishdi-da, sen ham kerak sani fikring deb. 2050-yilda qanaqa kadr kerak? Mana bugun tug'ilgan kadr 2050-yilda 25-26 yoshar yosh kadr bo'ladi. Uni qanday tayyorlaymiz degan savolga
Yo'q, izlayapmiz. Fikring kerak deyishdi-da. Eng qizig'i u xat laboratoriyaga kira boshlasam O'zbekiston bayrog'i turibdi-da, professor Firuza Rashidova turibdi. Ko'ra, tasavvur qilasizmi, u qanchalik ilhom beradi. Men laboratoriyaga kiryapman. Har bittamiz, har bitta professor shuna qilib kutib olyapti ular. U laboratoriyada bor yo'g'i u texnologiyadan foydalangan. Maxsus bizani bayrog'imiz olib kelib qo'ygani yo'q. Bayroq turibdi, mana familiyam, rasmim bilan bunaqa turibdi-da. Man kirib kelyapman, bu g'urur beradi. Mana shunaqa qilib u olimlar komandasiga qo'shilib qoldim. Endi bugungi kunda mana shu olimlar bilan 50-yilda qanaqa kadrlar kerak. Masalan, meni bilimim bugun balki O'zbekistonda hali kerak emasdir. Lekin men bugun O'zbekistonda qaysidir olimga shunaqa ilhom bera olsam, xursand bo'laman. Tushuntira oldimmi? Mana shu bilan yashayman. Demak, pozitivlikning siri bu g'oya. G'oya. Endorfin degan shu narsa. G'oyangiz bor, shu g'oyani rejasini tuzasiz. Endi bugungi kunda men yana ISO standartini eksperti ham bo'lib qoldim. Shu yerda 9001 bo'lsa, management sertifikati. Managementda aniq reja, aniq rejani tekshirish imkoniyati. Tekshirganingizdan keyin qanaqa qilib uni to'g'rilaysiz, chunki u maqsadga olib boradimi, bormayaptimi? Unda to'g'irlash uchun sen yomon, men yomon yoki palonchi kadring ishlolmadi emas. U kadrga ko'nikma yetishmayapti. O'sha kadr bilan ishlash kerak, o'qitish kerak. Torta olmasa boshqa kadrni tortib olib kelasiz. Shunaqa qilib to'g'rilab rejasini olib ketaverasiz. Bugungi kunda O'zbekistonda ham bu narsa asta-sekin amalga kirib kelyapti. Xudoga shukr, ISO standartini olib kiryapmiz. Mana korrupsiyaga qarshi ISO standarti, management bo'yicha ISO standarti olgan ekan Adliya vazirligimiz. Shunday xursand bo'ldim, aytib bera olmayman sizga. Bu demak, bizlar O'zbekiston to'g'ri yo'lga ketyapmiz. Demak, bizlarga o'xshagan mutaxassislarning ishi hali kerakda. Mana sizga ijtimoiy kapitalni rol. Mana shunday bir ijtimoiy kapitalga aylangan siz kabi ustozlarni mana shu yoshlarni, ya'ni inson kapitalini shakllantirishga yo'naltirib yuborish. Mana biz bizning maqsadimiz ham shu boshida aytganimizdek, suhbatimizni boshida aytganimizdek, endi mana ustoz dedik. Yoshlar ustozni tanlashi kerak dedik. To'g'ri, masalan, hozir bugungi kunda men ko'p quloqimga chalinadi yoshlar orasida ustozni qayerdan topamiz? Ustoz ko'p. Hozir kimga borib, masalan, men ustozlik qilayin desa, juda kamdan-kam odam yo'q, men senga ustozlik qilmayman dedigan odam menimcha bo'lmasa kerak. Yo'q, lekin o'sha ustoz bilan o'sha shogirdni qaysidir, boya siz yaxshi bir so'zni ishlatdingiz, qadriyatlari to'g'ri kelish kerakdi. Qadriyatlar to'g'ri. Masalan, ustoz zo'r bo'lishi mumkin, shogird ham bilimga intiluvchan bo'lishi mumkin, lekin ulardan nimadir bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Shunaqa bo'lgan. Mana shunday bir ustoz uni topaman deb vaqt o'tib ketishi mumkin. Shuning uchun siz bir kulichavoy deymizmi, bir o'sha kalit deymizmi, o'sha yaxshi ustozni topish kaliti nimada, qanday topish kerak? Universitetda yo ilmiy ish qil yo ikkinchi kasbga o'qib ol deyishdi. Chunki men chet tillar sohasida bilasiz, uyushma raisi bo'ldim, rosa ko'p ishlarni qila boshladik. Keyin bitta ustoz ko'rsatishdi menga. Yo'q dedim birdan. Nima uchun deyishdi? Ayta olmayman, yo'q dedim. Lekin aslida o'zim bilardim nima uchunligi yo'q. Chunki u insonni siyosiy qarashlari yoki filosofik qarashlari men uchun eski edi. Men eskicha fikrlaydigan insonlar emas, boshqa insonlarni izlagishni xohladim. Lekin aylanib-aylanib Gulanafsanaga keldim, Bakiyevaga. Men ularni olim sifatida, inson sifatida qanchalik zo'r inson ekanliklarini bilmayman, lekin bilmas edim avvalda. Endi o'sha vaqtlar endi ko'p rahbarlar, ko'p insonlar bilan uchrashasiz. Ularni prorektor bo'lganliklari uchun emas, bilasizmi, bitta hislatlar menga yo'q, kulib turganlar uchun. Tez kulib turib, hamma bilan yaxshi gaplashganliklari uchun oldilariga borganman-da, men siz ustoz sifatida tanladim. Agar qabul qilsangiz, men ham shogirdingiz bo'laman desam, nima uchun men dedilar. Tushuntirib bera olmayman, lekin men sizni tanladim dedim. Ancha vaqt ular ham meni shogird sifatida qabul qilishlari uchun meni o'rgandilar shekilli-da. Bo'yi volontyorlik etapidan o'tdim men shekilli. Kitoblar chiqardik, nechtadir kitoblarni isbotlab berdik, nechtadir o'zlarini yaxshi ko'rgan, o'zlari bilgan zamondoshlari deymizmi, o'sha olimlar bilan tanishtirdilar. Ular bilan nima uchun bu loyihani qilayotganligimni isbotlab berganman-da. Ular orqali mana Dilara Jumaniyazovna, Sharipova bilan, professor bilan tanishganman. Ular bu boladan zo'r odam chiqadi deb zo'r g'oyasi bor, zo'r konsepsiyasi bor deganlarni o'zi
Keyin yana Abusursunchi Irskulovni aytishim kerak. Bular ham zo'r yaxshi insonlar. Ularni ajoyib xislatlari bor. Ular ham har doim kulib yuradi. Malaka masang bo'lsa, o'zi qilolmayman dedilar. Sraz aytdilar, sen doktor nauksan, senga anaqa professor odam kerak deb. O'zing tanla deb. Bir-ikki odamlarni tanlab berdilar, men qabul qila olmaganimdan keyin o'zim tanlayman deb, keyin ularni sanlaga borganman. Tez maqsad, endi bugungi kunda ilmiy ishdagi muammolarni aytaman. Muammolar shunaqiki, ko'pchilik har xil sabablarga ko'ra tanlaydi-da ustozlarni, yo ularni lavozimiga qarab intiladi, yo ularni jamiyatdagi imijiga qarab intiladi. Yoki juda kam holatlarda shu ilmiy ishim mani ilmiy ishimga to'g'ri kelar ekan yoki men izlamoqchi bo'lgan ishimga to'g'ri kelar ekan deb tanlaydi. Juda ko'p holatlarda afsuski bu haqiqat, ilmiy ish qilishing kerak deyilgani uchun qilinadi. Tushunyapsizmi? O'rtada ustoz bilan shogirdni ishlash uchun vaqti deyarli kam. Vaqti yo'q. Chunki bu narsalar hali eski, mana avvalgi postsovet deymiz, hozirgi O'zbekistonda hali shakllangani yo'q. Buni yo'li faqat bitta holat qolyapti, grant. Hatto grant olgan taqdirda ham rahbar ish haddan tashqari ko'p bo'lgan uchun hamma shogirdiga vaqt ajratmaydi. Xalqaroda qanday qiladi? Desangiz, xalqaroda ustoz uchun vaqt ajratilgan. Ustoz aniq biladi, qachon shogirdlar bilan uchrashadi, o'sha vaqt nima haqida gaplashishadi. Konsepsiya bir xil, metodologiya bir xil. Har bitta ustoz o'zining metodologiyasi bor, lekin ustozlar bilan ishlash vaqti bor. Mani ham o'zim bu shogirdlarim bilan ishlaydigan vaqtim, shogirdlarim bor. Endi bu shogirdlar orasidan balki mani, nima deydi, lavozimim uchun yoki shu xarizmasi bor inson bo'lganligi uchun tanlashgandir. Lekin mandagi konsepsiyani biladigan insonlar haqiqatan kam. Lekin shu konsepsiyaga mos bo'lib shogird bo'lib kelganlar ham bor. Bu ilmiy sohadagilar. Lekin asosiy shogirdlar bu volontyorlar deb bilaman. Chunki volontyorlikda har xil kasblar keladi. Har xil mana IT, nima deydi, finansistlar va hokazo. Bu menga qiziqarli. Menga qiziqarli bo'lganini aytaman. Balki mani ximikligim shu yerda rol o'ynaydi. Chunki o'zim ximik bo'lib pedagogika sohasida ham dars berish mumkinligini isbotlab bera oldim bir. Ximik bo'lib tilla o'rganish mumkinligini isbotlab bera oldim ham o'zimga ham jamiyatga bu ikki. Demak, asosiy kasblar tillarni o'rganish kerak. Bu tilla o'rganib repetitorlik qilish uchun emas. Kasbni o'rganish uchun til kerak ekan. Shuning uchun menga volontyorlar jamoasi juda ham qiziqarli. Chunki ichidan talantlarni chiqarish, ichidan doktorlarni chiqarish qaysi soha bo'lsa ham shu soha menga ko'proq qiziqarli. Menga ana u energiya beradigan, uyqu bermaydigan, yangi narsalarni o'ylanishga majbur qiladigan ko'proq shu volontyorlarim. Chunki ularda boyaga 8 ta kalit kompetensiyani kiritguncha boyaga tanqidiy fikrlash, liderlikni o'rgatish, odamlarga bilan ana u muloqotga kirishish, networking deydi, o'sha tarmoq o'ziga kerakli insonlarni community deydi inglizchasiga. Hamjamiyat deyish mumkin, hamjamiyat, chunki hamjamiyat degan so'zda ham fikrlar bor. Chunki insonlarning qadriyati birlashgan. Mana hozir shu yerda ko'rayotgandirsiz bizning ofisimizda. Masalan, Farhodjon, mana Sadoqat yoki yoqda yana 4-5 ta xudinzar bor. Bu insonlar mana Yurgen Yemis yuribdi yoki kecha Anka degani keldi. Bu insonlarni birlashtiradigan narsa nima? Bizlar ham fikrimiz. Hammamiz yangi g'oya, o'sha kadrlarni o'stirish mexanizmlarini bir g'oya ostida fikr jamlanish deyiladi. Lekin mutaxassisliklarimiz har xil. Mana Shuhrat kecha mana Umarov keldilar. Umuman mutaxassisliklarimiz har xil. Lekin hammamizni qadriyatimiz, maqsadimiz bir, mana bugun siz bilan o'rtoq bo'lishimizga ham sabab shu-da. Kadrlarni shu qadrini oshirish bilan o'ramiz. Finlyandiya loyihasi deyishadi, Finlyandiya tajribasi deyishadi. Finlyandiya tajribasini men Finlyandiyaga borib o'rganib kelgan insonlardan bittasiman. Finlyandiyada o'qituvchilarga 10 ming yevro oylik beryapti. 10 ming yevro har oyiga. Bunga qo'shimcha strahovkasi bor, bunga qo'shimcha ularni bo'sh vaqti bor. Darsiga ham aralashavermaydi. Darsida masalan mana 1-4 klass tayyorlash kerak bo'lsa, shuni natijasiga olib chiqish kerak. Qanaqa qiladi u buni ishi? Malaka oshirishga qayerga boradi? Mana shu oyligidan to'laydi. Onlayn o'rganadimi, offlayn o'rganadimi, uni muammosi. Lekin shuni olib chiqib berish kerakda. 8-chi daraja mutaxassis tayyorlash kerak bo'lsa, 8-chi darajaga olib chiqib beradi. Unga unaqa tayyor dasturlar va hokazolar berilmaydi. Mana oddiygina
Sekret taşıydı. Bizler haddan taşkara köp ıqtıkçılığa işe gerilişemiz. Oyla yine onu kibersen kent kuşama, onu kibersen kent kuşama. Neyi kadırlan salavgatıge karab oyla vermeyemiz? Her bir sahanın rivojlanışı bir vasıta talim bilen bağlı. Talimsiz, ilimsiz, birer sahada yutuqa erişim olmayan. Bugün kunda dünya reytinglerden yukarı oran olgan, o'sha rivojlangan davlatlarni qaysi biriga qaramang, hammasida ta'limga urg'u berilgan, ta'limni rivojlantirgan va eng katta masalan mablag' o'sha ta'limga ajratilgan.